Assalomu alaykum. Smart IT'dan Python dasturlash kursi. Demak, sizlar bilan endi if bilan elif else qatnashgan operatorlarning farqini tushuntirib o'taman. Eng avvalo bitta misol ishlaymiz. Ya'ni qanaqadir ball beriladi, masalan, 0 dan 100 gacha ball. O'sha ballar orasidan, masalan, bilasizlar, baholash tizimasi 0 dan 50 6-gacha 2, 56-dan 71-gacha 3, 71-dan 86-gacha 4, shunaqa. Shu baholash orqali necha baho olganligini bildiruvchi programma tuzamiz. Shuning uchun ballni kiritamiz. Int input ball. Deymiz if ball katta 0 dan yoki 0 ga teng. And ball 55 bo'lsa, shu aralikda bo'lsa, print nechi bo'ladi? 2 bo'ladi, uzr. If ball 56 ga teng yoki katta, and ball kichik yoki teng 70, ya'ni 56 bilan 70 orasida bo'lsa, print 3. If ball 71 dan katta va ball 85 dan kichigroq teng bo'lsa, print nechi bo'ladi? Albatta 4 bo'ladi. 85 ball 6 degani 4 degani. If ball katta yoki teng 86 and ball kichigroq teng 100 bo'lsa, nechi? Albatta 5. Kelar shuni ishlatib ko'ramiz. Masalan, mana 87 desak, mana 5 chiqdi. Bu oddiy if bilan ishlangan. Endi buni elif bilan ham ishlatsak bo'ladi mana. Shundoq ko'chiramiz. Ball kiritildi. Ball 0 dan katta 55 dan bo'lsa 2. Biz elif deymiz. Aks qildi. Sabab men else ishlatmoqchiman hozir. Oxirgi mana bu shartni yozmoqchi emas. Kelish. Mana keldik va buni men else qilmoqchiman, ya'ni else desam ishlaydimi? Qaranglar. 0 dan katta bo'lsa 2, bundan bo'lsa 3, bunday bo'lsa 4 dedi, else 5 dedi. Yana qolgan vaziyat. Ya'ni mana bu uchalasidan qolgan vaziyat deganimi? Ko'pchilik to'g'ri javob berdi. Yo'q, albatta. Faqat else bu mana bu if ga tegishli. Agar bu if ishlamasagina bu ishlaydi. Ularni esa bu if ga bog'lab qo'yishimiz kerak. Ya'ni nima qilamiz? Elif qilamiz. Endi qarang, buni ham elif qilamiz. Nima bo'lyapti hozir bu yerda? Bu eng главный, eng katta if bo'lyapti. Bundan ruxsat olsagina bu yoq ishlaydi. Agar bundan ruxsat olsa bu ishlaydi, agar bu uchalasidan ruxsat olsa bu ishlaydi. Ya'ni agar ballimiz 0 bilan 55 orasida bo'lsa, 2 chiqadi, bo'ldi, bu yoq. Skip, ya'ni o'tib ketamiz bu joydan. Agar shundan 0 bilan 55 orasida bo'lmasa, ikkinchi shartga o'tadi, ya'ni buni tekshiradi. Agar 56 yoki 70 orasida bo'lsa 3 ni chiqaradi-da bo'ldi, bu yoqni tashlab ketadi. Sabab bu ularga tegishli. Ya'ni qaram, tegishli emas, qaram. Va agar bu shartdan bajarilmas, elif deb ko'radi, 71 85 oralig'ida bormi yo'qmi? Agar bor bo'lsa 4 bo'ladi, else ishlamaydi. Agar bu uchalasi ishlamasagina eng oxirda bu so'zga chiqadi, ya'ni bular uchalasiga ham qaram va bu eng oxirda 5 deb ekranga chiqaradi. Bu ikkalasi bir xil. Biz ko'ramiz. 87 desek, mana bundan ham 5 chiqdi. Endi sizlar o'ylayotgansizlar, bu yo'l bilan ishlasa ham bo'lar ekan, bu nima kerak bo'ldi? Faqat mana bu azgina, nima deymiz? Azgina mana bu qator narsa yozishga erinish uchun chiqqanmi deb. Yo'q. Endi qaranglar, masalan, a degan son kiritilgan. Int input a. A soni kiritilgan. Bizlarga aytayapti. A soni agar deydi 1000 dan katta bo'lsa deydi, gigant deb yozuv chiqsin. Agar 100 dan katta bo'lsa super deb, agar 0 dan katta bo'lsa u nima deydi? Normal deb, agar qolgan 0 dan kichik bo'lsa yomon deb ekranga chiqsin deydi. Nima qilamiz? If a 1000 dan katta degan bo'lsa, 1000 dan katta bo'lsa nimaydi? Print gigant. Agar 100 dan katta bo'lsa,
print super if an 0 dan katta bo'lsa print normal mode normal if an 0 dan kichik bo'lsa nima deydi print yomon. Endi qaranglar sizlardan agar bunga 2000 kirtsam qanaqa javob chiqadi? Ko'pchilik faqat gigant dedi. Mana 2000 desam qaranglar, gigant super normal. Endi qaranglar, gigant chiqqandan keyin super normalga bizga hojat yo'qdir balki. To'g'rimi? Hojat yo'q. Bular ishlashi shart emas. Bizlar agar gigant bo'lmasa supermi deb tekshiramiz. Super bo'lmasagina normalmi deb tekshiramiz. Masalan, menda 100 million pulim bor desa, 100 milliondan ko'p puli bor, 50 milliondan ko'p puli bor, 25 milliondan ko'p puli bor deb 3 marta aytishatmas, 100 milliondan ko'p puli bor degan o'z-o'zidan 50 milliondan ham 25 milliondan ham ko'p degan ma'noni bildiradi. Bu ham shunaqa. Ko'rsatlar gigant normal uchalasidan chiqib ketdi. Endi nima qilamiz bu joyda? Shuning uchun agar bu ishlasa, bizga super normal kerak emas. Shuning uchun bu iflarni bunga nima qilamiz? Qaram qilamiz. Elif. Bunisini ham bunga elif, ya'ni qaranglar, bu ishlasa bular ishlamaydi. Agar bu ishlamasa bunga o'tadi. Agar super bo'lsa bu ikkala ishlamaydi. Sababi buni hozir else qilamiz. Mana endi bo'ldi. Sabab 0 dan kichik degan mana ko'rdingizlar. 0 dan katta, aks holda 0 dan kichik qolgan hamma vaziyat 0 ga teng ham deb qo'yaylik. Mana xuddi boya aytgandek, bu ishlamasa bunga o'tadi, bu ishlamasa bunga o'tadi, bu ishlamasagina bu ishlaydi. Hozir ko'ramiz mana. 2000 desam, mana faqat gigant. Gigant degan super normaldan katta degan bo'ldi-da gigant ketadi. Agar mana gigant emas mayli. 150 deylik mana. Super, ya'ni 1000 dan kattami? Ko'radi, yo'q, demak 100 dan kattami tekshiradi. Super bo'ldi, bu yoq ishlamaydi. Bu ishlamadi va bu yoq ishlamadi, faqat bu ishlaydi. Masalan, 250. Ya'ni buni yozsanglar bo'ladi. If a 1000 dan katta, a 100 dan katta va 1000 dan kichik deb if qilib yozsak bo'ladi. U o'zlaringiz xohlaysizlar. Lekin ayrim vaziyatlarda ertaga katta dastur tuzganlarda shu eliflarning o'rni juda ham kerak bo'ladi. Endi demak, mana ertaga kattaroq programmalarda shu eliflar ishlatilish bo'yicha kichik bir misol ko'rib o'tamiz. Ya'ni a sonini kiritamiz va b barobar 10 degan son berilgan bizlarga. Agar a soni b sonidan katta bo'lsa, b aning qiymatini o'zlashtirish kerak o'ziga, ya'ni b aning qiymatini o'zlashtiradi. Agar a soni b soniga teng bo'lsa, b ga, ya'ni b ning o'sha mana bu 10 degan qiymatiga 1 ni qo'shib, qaytadan b ga yuklaymiz. Demak, b imiz 11 bo'lib qolishi kerak. Aks holda, ya'ni a b dan kichik bo'lsa, b ning qiymati o'zgarishsiz qolsin deyapti. 10 10 ligacha qolsin deyapti. Mana masalan 15 kiritsak, a b dan katta, demak b ning b'imiz 15 bo'lib qolishi kerak. Agar a ga 10 kiritsak, a b ga teng, demak b ning qiymati mana 11 bo'lishi kerak. Agar a ga 4 kiritsak, a 10 dan kichik, shuning uchun b 10 ligacha qoladi. Demak, shu programmani ishlaymiz mana. B nechga teng? 10 ga va a ni kiritamiz. Input yozyapman. If a katta b bo'lsa deydi. Nima deydi? B ga a ni o'zlashtirish kerak. If a teng teng b bo'lsa nima qilish kerak? B ga b plus b ni o'zlashtirish, ya'ni b ning qiymatiga 1 ni qo'shib o'zlashtirishimiz kerak. If a kichik b bo'lsa, ya'ni u payt b ning qiymati o'zgarishsiz qolishi kerak, ya'ni b teng b bo'ladi. Va print b mana. Kelib ishlatib ko'ramiz. Mana, agar 15 bersak, qaranglar, 15 bersak, 15 10 dan katta, demak b 15 ni o'zlashtiradi. Demak, buning qiymati necha chiqishi kerak? 15. Ana hamma to'g'ri aytdi. Ishlatib ko'rsak, 16 chiqdi. Nimaga? O'ylab ko'ringlar, qanaqa xato bor ekan bu yerda? Men xato ishladimmi yoki sizlar xato aytdingizlar? Yo'q, bu yerda hech qanaqa xato yo'q, hammasi to'g'ri. Ya'ni men aytyapman mana bu yerda, agar 15 b dan katta bo'lsa deyapti. B ning qiymati necha bo'ladi hozir? A b ning qiymati shu 15 ni o'zlashtiradi. Demak, mana bu b 10 edi, endi mana bu yerda 15 bo'ldi. B 15 bo'ldi. O'z-o'zidan pastga tushdik mana.
Tepadan ishlab keladi. Aniq qiymat necha edi? 15. Buning qiymati necha bo'ldi? Mavjudi 15 ga o'zgardi. 15 15 ga tengmi? Demak, B ga o'zlashtiramiz. Su buning eski qiymati 15 ga 1 ni qo'shamiz. 16. Bu 16 bo'ladi. Va mana mavjudi A miz 15, B miz 16. Ya'ni B B ga teng, ya'ni 16 B ni B ga yuklaymiz. Ya'ni 16 ga 16 ni B ga yuklaymiz va B ni chiqaramiz. Ko'rganlaringizda 16 chiqdi. Lekin bizlarga mavjuda shart aytilyapti. Bunaqa ishlasin demayapti. Ana shunaqa vaziyatda bizlarga elif degan yordamga keladi mana. Elif. Ya'ni bu nima qiladi? Agar mavjuda A B dan katta bo'lib qolsa, B ga A ni o'zlashtiradi va shu zohoti bu yoq pastda ishlamaydi. Ya'ni bunaqa xatoliklar kelib chiqmaydi. Agar bu ishlamay, pastga tushsa, ya'ni ikkalasi bir-biriga teng bo'lib qolsa, faqat B ga B ni 1 ga oshib qo'yadi va pastda ishlamaydi. Mana ham elif qilamiz yoki mamlan o'chirib tashab shartsiz else qilamiz. Mana agar bu ikkalasi ham ishlamasa, o'z-o'zidan albatta else ishlaydi, ya'ni o'zgarishsiz qolsin degan. Kelinglar ishlatib ko'ramiz. Mana agar 15 desak, mana bimiz 15 bo'ldi. Endi ko'ramiz. Agar 10 deymiz, mana 11. Mana 4 deymiz, mana 10. Programma yaxshi ishlayapti. Kelinglar, agar mana 95 deymiz, mana 95 chiqdi. Mana ko'rib tursizlar, mana 10 desak, mana yana 11. Elif bilan ifning farqi asosan shularda. Buni ko'p misol ishlasanglar, o'zlar sekin tushunib qolasizlar. Ya'ni elif deganimiz, agar if ishlamasagina bunga murojaat o'tadi. Agar bu ishlasa, bu yoqqa murojaat qilib o'tirmaydi programmada. Agar bu ishlamay, bu ham ishlamasagina else ga murojaat o'tadi. Shuni hech qachon esdan chiqarmanglar. Demak, yana bitta misolga to'xtalsak, ikkita son berilgan A va B sonlari, shu sonlarning kattasini topuvchi programma tuzamiz. Endi qaraylar. A int input, B int input. Mana kattasini topamiz. If A katta B bo'lsa, ya'ni A B dan katta bo'lsa, nima deymiz? Maxi degan o'zgaruvchi kiritamiz, barobar A deymiz. Ya'ni maxi degan o'zgaruvchiga A ni yuklaymiz. Aks holda, ya'ni aks holda qaranglar, A B dan katta bo'lsa, maxi degan o'zgaruvchimiz A ni o'ziga o'zlashtiradi, sab kattasi A bu yerda. Aks holda qaysi katta? B katta, shuning uchun maxi o'zlashtiradi B ni. Print B ishlatib ko'ramiz. Mana agar 4 B ga 5 kirsak, mana 5 chiqdi, kattasi 5. Endi agar 5 B ga 5 desak, 5 kattasi 5 ana. Endi agar 7 B ga 5 desak, hozir nima bo'ldi bu yerda? Kattasini chiqar. A, bizlar mamjayda B ni chiqarib olmoq, uzr, yana yangi tayyorlaymiz, uzr. Mana ishlatamiz. Agar 5 B ga 4 desak, mana 5 ni chiqardi, sabab maxi bizlarda 5 ga teng. Endi mana agar 4 B ga 5 deymiz, yana mana 5 ni chiqardi, sabab maximum 5 ga teng. Endi ikkalasini ham 5 5 deymiz, mana yana 5 ni chiqardi. Ko'rsizda programmamiz to'g'ri ishladi. Bu ikkita sonning kattasini topuvchi programma. 3 ta sonnikini, 4 ta sonnikini topish, shuni endi o'zlaringiz bir o'ylab ko'ringlar.